Assalomu alaykum ahli YouTube, ahli Telegram. Hozirda juda ham tez ko'tarilib, rivojlanib borayotgan loyiha to'g'risida gaplashib o'tamiz. Major deb nomlanadi. Demak, bu yerda asosiy daromad ishlash imkoniyatlari bo'yicha gaplashib o'tamiz. Hozirda mana bu darajalarni kuzatib borishimiz mumkin. Asosiy yuqori darajalarni mana shu shaxslar egallab bormoqda. Bu yerda haftaga, oyiga va doimiy ravishda birinchi o'rinda turganlarni kuzatib borishimiz mumkin. Daromad ishlash imkoniyatlari asosiy ikkita qismga bo'linadi. Mana bu yerda Aaron bo'limi joylab o'tilgan. Bu bo'lim orqali oddiy kanallarga obuna bo'lish vazifalarini bajarib qo'yib, biz daromad ishlab topish imkoniyatiga egamiz va shuningdek siz birinchi marta boshlagan vaqtingizda mana bu tasks bo'limida vazifalar ko'rsatilgan bo'ladi. O'sha vazifalarni bajarib qo'ygan holatda daromad ishlab topishingiz mumkin. Hozir mana buni ko'ramiz. Bu vazifa ham agar faol bo'lsa, buni bajaramiz. Ustiga bosamiz. Boost channel tugmasini bosib ko'ramiz. Bu yerdan esa quyidagi tugmani bosib o'tishimiz kerak, ya'ni ovoz berish, ya'ni siz buni amalga oshirishingiz uchun Telegram accountingiz premium bo'lsa, bu vazifani bajara olar ekansiz. Boshqalari premium talab qilmaydi. Premium talab qilmagan bo'limlarni esa siz kuchaytirib olishingiz mumkin va shuningdek qo'shimcha beriladigan barcha vazifalarni bajarib bo'lsangiz, mana bu bo'limni bosib yana bonus olish imkoniyatiga egasiz. Endi esa ikkinchi daromad ishlash bo'limi friends bo'limi orqali amalga oshiriladi. Boshqalarni taklif qilishingiz mumkin. Taklif qilgan inson ham va siz orqali kirgan odam ham 75 dan bonus olar ekan. Shu to'g'risida ma'lumot bu yerda ko'rsatib berilmoqda. Hozirda juda ham ko'plab Telegramda to'lov tizimlari bor, ya'ni Notcoin misolida ham ko'rib chiqqanmiz. To'lov tizimi sifatida ham foydalanishimiz mumkin, ya'ni akkauntlarni premium qilish yoki biror bir valyuta sotib olishda ham shu bo'lim hozirda faollashib bormoqda. Demak, hozir biz buni narxi bilan qiziqib ko'ramiz. Bu yerda mana bu bo'lim orqali kuzatib ko'radigan bo'lsak, 1500 ta yulduzcha $32 tashkil etar ekan, 2500 ta esa $51. Bu degani juda ham yaxshi, tez ishlab qolishimiz kerak. Endi esa navbatdagi loyiha to'g'risida gaplashamiz. Keyingi loyihalardan biri bu Dojis loyihasi. Bu ham tez yuqori natijani egalladi, ya'ni obunachilar soni va o'zini rasmiy kanallari ham Telegram tomonidan rasmiy kalichkalarni olib bordi. Bir necha kun ichida millionlagan obunachilarga ega bo'ldi. Bunda daromad ishlashimiz juda ham oddiy. Siz Telegram akkauntingizga username qo'ygan bo'lishingiz kerak. Bu botdagi beradigan daromadni olishingiz uchun Telegram akkauntingiz qancha avval ochilgan bo'lsa, shuncha ko'proq daromad beradi. 4 yil, 5 yil bo'lsa, o'sha 4000, 5000 Dojis valyutasini beradi. Daromad ishlash imkoniyati bittasi shu. Keyingi friends bo'limi orqali boshqalarni taklif qilgan holatda daromad ishlab topish imkoniyatiga egamiz. Premarket bo'limlarida ham narxlari chiqqan, buni kuzatib o'tamiz. Kuzatadigan bo'lsak, bu yerda narxini 0.008 sentga yaqin narxi belgilab o'tilgan. Bu yerda sotish uchun qo'yilgan narxlarni kuzatishimiz mumkin. Endi esa hisoblab ko'ramiz. Agar biz 4000 Dojis valyutasi oladigan bo'lsak, buni ko'paytiramiz 0.008, ya'ni bitta akkauntdan $32 yoki $20 qadar daromad ishlab topish imkoniyatiga egasiz. Bu imkoniyatlardan foydalaning. Nechta akkauntingiz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni Telegram akkaunt bo'ladigan bo'lsa, barchasidan kirib qo'ying. Yaxshi daromad olish imkoniyati mavjud. Yangi loyiha to'g'risida gaplashib o'tamiz. Kets loyihasi. Bu ham Dojis loyihasiga o'xshash. Wow, let's go tugmasini bosib o'tamiz. Bu yerda ham akkaunt tekshirib chiqadi va yoshiga qarab daromad taqdim etadi. Continue tugmasini bosib o'tamiz, ya'ni 5 yildan beri ishlatar ekanmiz. Pastdagi Continue tugmasini bosib o'tamiz. Bizga 1580 kets valyutasi berildi. Continue tugmasini bosib o'tamiz. Bu yerda mana kuzatishimiz mumkin. Asosiy bo'limda ko'rsatib o'tmoqda. Va biz Join for 100 kets tugmasini bosib o'tamiz. Ya'ni o'zini Telegram sahifasiga obuna bo'lganimiz uchun ham
daromad beradi. Qaytamiz va sahifani yangilashimiz bilan daromad qo'shilganini kuzatishimiz mumkin. O'zini rasmiy kanali ham bor. Kanali orqali ham yangi ma'lumotlarni kuzatib boramiz va leaderboard bo'lim orqali boshqa o'yinchilarning darajasini va ishlagan daromadlarini kuzatib boramiz.